Unutmaymiz vatanga xizmatingiz. Buvijonlar, buvijonlarimiz, tinchlik uchun mardona kurashdingiz. Mehnatingiz doim qadrlangan.